Azizlar, ichi boshlagandan keyin esimga tushib qoldi. Bir sizlarga ham ko'rsatishga. Bilasiz, biz tog'li Borjomidamiz hali ham va bu yerda ovqatlanishga kirdik. Bu o'sha xancho degan ularni milliy sho'rvasi taomi ekan. Nihoyatda mazali, lekin bularda o'sha ko'proq har xil ziravorlardan qo'shib, keyin murch, shunga o'xshagan achchiq narsalar qo'shib tayyorlashayotgan. Mazali, lekin nihoyatda shirin va mana bu shashligi ham telyatina deb aytishdi. Shashligi ham nihoyatda mazali. Shirin. O'zimga yoqimli ishtaha tilayman, sherigimga ham.